Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uylarining modeli. Aysha onamizning xonalari, to'shak qayerdaligini ko'rishingiz mumkin va bu original uylari hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu joyda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam jon berganlar. Ularni qabrlarini shu yerda qazib, ularni shu joyga dafn qilganlar. Aysha onamiz shu uy ichida yashab, o'zlarining yotoqlarini u tomonga o'tkazadilar. Otalari Abu Bakr Siddiqni ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabrlari yoniga dafn qiladilar. Keyinchalik Umar ibn Xattob ham ularning yonlariga dafn qilinadi. Aysha onamiz xonani bir tomonini parda bilan yopadilar va bu tomoniga o'zlari yotadilar. Lekin u xonaga har kirganlarida hijob kiyib kiradilar. Aysha onamiz aytadilar: "Bular mening erim, bu esa otam, lekin Umar ibn Xattob menga qarindosh emas va men xonaga hijobsiz kirishga uyalaman" deganlar.